A, uni ingira, atay qilasanmi? Teng keladi-ya. Tezlashaylik. Endi siz dasizdan tishimni ham oshxonada yuvay. Uh, alohida qilsam bo'lar ekan shu tualet bilan vannani-chi. Dadasi telefoni jiringlayapti. Nodir bir rochi ekan. Sizni xomomda deb qo'yaman. Alo. Alo, Aricham, kelyapsizmi? Aricham, o'zingizmisiz? Yo'q, archangizni qotiliman. Tushunmadim. Archangizni xotiniman deyman. Yo'g'e, mabodo tirik qolsalar aytib qo'yolmaysizmi? Man boshqa joyga ko'chayotgandim-da. Bo'ldi, ertaga ular ham ko'chadilar orqangizdan. Ko'kcha mozoriga. Siz hojatdan chiqing-da. Qaytib chaqa olmaydigan qilib qo'yaman. Archam. O'lsam, janozamni bulbul o'qisin.